demak bu yoga da ishlashimiz mumkin do'stlar biz nimani siz bilan hozir o'rganamizki keling mana shu yerga import qilib ko'raman demak modulini demak hech qanday xatolik ham qaytarmadi hech qanday javob ham bermadi ajoyib agarda men import i 3 s x uch deb yozadigan bo'lsam mana bunday javob olamanki no modul named. mana shu nom ya'ni bunday modul mavjud emas do'stlar bu qizil chiziqlarga qachon duch kelishingiz mumkin yoki siz rostdan ham xato modulni yozgansiz yoki sizning mana shu Pythoningizda xuddi shu modul yo'q siz bu modulni yuklab olishingiz kerak do'stlar qanday qilib albatta siz modul nomini oldindan bilishingiz kerak qaysi modulni yuklab olmoqchisiz buning uchun bizga yordamchi bo'ladigan demak bir paket bor o'zi u paket paketlarni yuklab olish uchun ishlatiladi uning nomi pip deyiladi hozir uni ishlatishni o'rganamiz keyin e, birgalikda sizlar bilan e, demak mana shu ptt sx uch modulini o'rganamiz qilib ishlatib ko'ramiz ho'p buning uchun bizga terminal e, terminal kerak bo'ladi buni o'chirib turamiz terminal albatta bilasizki bu bizga cmd deyiladi ya'ni mana shu windows kompyuterlarda cmd deyiladi e, yozib ko'ramiz python shunchaki e, python deb yozadigan bo'lsam menda e'tibor bering python 2.7 versiyasi chunki menda e, mac os kompyuteri bo'lganligi uchun shunaqangi e, version chiqaradi Clear. bularni yozishingiz shart emas Xo'p, Python 3 deb yozishim kerak aynan men windows foydalanuvchilari ham o'ziga xos ishlashadi ya'ni python 3 deb yozaman hozir va ikkita chiziqcha va shunchaki katta v ni yozib qo'ysam menga yo'q buni o'zi yetarli emas ekan buni ko'chiramiz va bu yoqqa qo'yamiz Version deb yozamiz mana menda uchu sakkiz versiyasi borligini ko'rsatmoqda siz e, windows foydalanuvchilari Python python e, va bitta joy tashlab ikkita chiziqcha bilan version deb bi yozasiz xolos Version mana Python deb yozsam menda de ikkiyu ni chiqarmoqda aynan sizda mana shu uchu chiqishi kerak yoki uchu farqi yo'q 3 bo'lsa yetarli do'stlar bizlarga shu kerak e, endi bir narsani yana aniqlab olishimiz kerak aynan shu pip paketi bizda bormi yoki yo'qmi ya'ni установка jarayonida yangi Pythonni yangitdan ustanovka qilayotganingizda bir kichik joyi turadi unda pip deb yozib qo'yilgan bo'ladi e'tibor bergan bo'lsangiz ana shu pipga bosgan bo'lsangiz sizda bor yo'q bo'lsa hozir biz uni yuklab olamiz bilishimiz uchun pip deb bosamiz bizda bunday demak mana pip comment not found ya'ni bunaqa komanda topilmadi ya'ni bunday modul yo'qligini ko'rsatib turibdi endi men pip 3 deb yozadigan bo'lsam mana bunday javob qaytaradi chunki menda pip 3 ishlaydi e, albatta mana shu python 3 ishlagani kabi python pip 3 ishlaydi siz windows kompyuterida pip deb yozasiz agarda mana shunday javob qaytarilsa demak biz yuklab olamiz agarda javob qaytmasdan mana bunday uzun yozuv chiqsa ya'ni o'qib chiqing sorry commands option demak install download, uninstall freeze list juda ham ko'p demak funksiyalarni ko'rsatib qo'ygan shular chiqsa demak bizda de pip bor ekan buni tozalab tashlaymiz la tozalandi demak uzun modul chiqmadi deylik xato chiqdi ya'ni bizda bunaqa modul yo'q buning uchun biz, biz albatta internetdan foydalanamiz Google ga kiramiz Xo'p, internetimizni yoqamiz Google googlega tashrif buyuramiz Google ga yozishimiz mumkin get pip masalan get pip Python. for python 3.8. mana get pip for python 3 ga. Xo'p, mana bu yerda ikkita modul chiqdi Install pip 2020 documentation. bunga kiradigan bo'lsak mana bunday javobni qaytardi bizda do i need to install pip pipni qanday e, internetdan yuklab olish mumkin Bunisdan chiqamiz bunisiga kirib ko'ramiz bunisi ham xuddi shunday qanday yuklab olish bitta de demak mana mana shunga kiramiz pip install pip pip, pip. mana mana shunga kirishimiz kerak do'stlar aynan shu joyga men buni silkasini sizlarga yuboraman mana eng oxirgi versiyasi va Ve mana bu yerda yozuv turibdi pip install pip buni quyidagicha ko'chirishingiz ham mumkin kopiy qilib olishingiz yoki mana bu kopiy uh, shuni bossangiz kopiy bo'ldi ya'ni bir marta bossangiz yetarli xuddi shuni olib kelib aynan shu terminalga qo'yamiz pip install pip va bosamiz bizda uh, albatta ishlashi kerak hop yana nima yo'li bor Python, mana mana shuni ham ishlatishimiz mumkin Python get pip uh, dot y xuddi shu demak komandani berishimiz mumkin va biz mana endi yuklab oldik do'stlar yuklab olingandan keyin python uh, ya'ni men endi qanday qilib boshqa paketni yuklab olaman ya'ni py ttsx3. mana shu modul kerak menga qanday qilib yuklab olaman yozamiz pip deb yozamiz sizlar e'tibor bermang men 3 sonini qo'yaman chunki menda pip uch ishlaydi sizlarda albatta pip ishlaydi windows kompyuterlariga tegishli pip deb yozsangiz yetarli pip tree faqat shu uchni qo'ymasangiz bo'ldi qolgan hammasi bir xil install ıı, pip 3 install pyttsx. tts x shunchaki men moduln nomini yozdim va enterni bosaman mana menda yuklash jarayoni ketyapti menda aynan shu modulni yuklab berish jarayoni yaxshi ketmoqda o'qib turamiz o'qib turamiz o'qib turamiz mana har xil modullar bor bir xillari juda judayam tez yuklanadi bir xillarga ozgina vaqt sarflanadi bundan hech ham xavotir olmang mana yuklash jarayoni deyarli tugab qoldi oho juda judayam ko'p yuklamoqda ho'p oho mana yuklab bo'ldi you are mana shu versiyada available degani demak yaxshi yuklandi Xop, juda ham ajoyib endi men e, mana shu modulimizni ishlatib ko'raman import e, PyTTSX3. Xop, hech qanday xatolik chiqmadi ko'rdingizmi ajoyib endi Google ga kiramiz e, buni qanday ishlatishimiz uchun mana PyTTSX3 deb yozamiz in python juda judayam googleni foydasi katta qanday ishlatishimizni o'rgatib qo'ygan mana mana bu yerdan ko'chirib olamiz va yangi fayl ochamiz mana qo'yamiz buni nomini a buni ham a buni ham a nimaga buniaa qilyapman oddiy o'zgaruvchi u e, buni ham o'chirib tashlaymiz o'zimizga to'g'rilayapmiz. Assalomu alaykum. bu quyidagi modelimizni nima foydasi bor hozir ko'ramiz va yurgizdiramiz py py shunchaki yurgizdirsak assalomu alaykum mana assalomu alaykum degan audio xabarni jo'natdi biz bu yerda yozuvli xabarni yozdik u bizga audio fayl qilib jo'natdi xuddi shu modelni ishlatib ko'rdik ajoyib bugungi darsimiz shulardan iborat edi savollar bo'lsa javob beramiz xudo xohlasa